Milis nemis tili markazi endi Farg'ona shahrida. Assalomu alaykum. Ha, endi siz uzoqqa bormasdan o'z shahringizda nemis tilini zamonaviy va qulay tarzda o'rganish imkoniyatiga egasiz. Bizning bu filialimiz Farg'ona shahri, Yuksalish ko'chasi, Beeline ofisining ro'parasida joylashgan. Bu filialimizda 8 ta qulay va zamonaviy jihozlangan xonalar, keng va yorug' coworking zona mavjud bo'lib, bir vaqtning o'zida 800 ta o'quvchini sig'dira oladi. Farg'ona filialimizda sizni nimalar kutmoqda? Gibrid ta'lim tizimi. Ha, siz endi darslarni nafaqat sinfda, balki uyda ham qulay tarzda qayta ko'rib, o'zlashtirish imkoniyatiga egasiz. 10 yildan oshiq tajribaga ega, o'z kasbini sevuvchi va sizga nemis tilini samarali va qiziqarli tarzda o'rgatuvchi mutaxassis ustozlar. Ikkinchi ustoz bilan ishlash. Darsdan tashqari vaqtda individual yordam va qo'llab-quvvatlovchi murabbiy. Qo'shimchasiga Germaniyaga ketish dasturlari bo'yicha aniq yo'l yo'riq olishingiz mumkin bo'lgan konsultant xizmati. Bizning asosiy maqsadimiz Farg'onada nemis tili o'rganishni yanada qulay, qiziqarli va samarali qilish. Siz ham o'z imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Orzularingizga erishish uchun birinchi qadamni hoziroq qo'ying va nemis tilini o'rganishni boshlang. Unutmang, siz eng yaxshisiga loyiqsiz.